Nima vahima, nima baqir chaqir qilyapsiz? Nima bo'ldi? Yashayapmisiz? Nima qildingiz? Nimasi yoqmayapti? Mendan so'ramay qildingizmi shuni? Endi men kukanay- sizdan qiynalib ketyapman. Yozgi kunida oson bo'lmayapti yashash. Kukanay bo'lsangiz, o'zingizga pulni bosib yotavermasdan mana shunaqangi narsalarni uyga qilish kerak. Tashqariga chiqqaningizda yomg'ir yog'ishidan azoblanmaysiz, qor tushmaydi, do'konga bormaysiz, material olib kelmaysiz, dizaynga pul to'lamaysiz. Umuman kelib ko'rib o'lchashlarga pul bermaysiz Voy, o'zi. kim nimasa duratida, qarang, 3 yilda kuyib ketadi buni. 15 yil garantiya berishyapti. 15 yilmi? O'zbekiston bo'ylab qilib berishyapti. Kvadrati 10 millionga bordimi? Qanaqa 10 million, atiga 30 dollardan 100 dollargacha qilib berishyapti. Buni 20 xil, 30 xil цвет i bor. Bundan tashqari bunaqangi lazerli, шумка li, umuman fasoni ko'p bo'ladi, aka. Mana ular necha pulga tushdi? Bular atiga 600 ming so'mdan tushdi. Kvadratga ketaveradimi bu? Ha, shunaqa. Zo'r ekanda, nomerni qayerdan topaman? Zo'r, pastga qaldirib qo'yyapman, raqamlarni aloqaga chiqaverasizlar. Telefon qilsam o'zlari. Ha, alo desalar ham bo'ladi. Uyda hech narsa kerak bo'lmaydi. Yo'q, hech nima kerak bo'lmaydi. Zo'r ekan, menga ham o'rgating shu narsalarni. Tezda aloqaga chiqinglar, mana shunaqa pulni bosib yotaver. Nima vahima, nima baqir chaqir qilyapsiz? Nima bo'ldi? Yashayapmisiz? Nima qildingiz? Nimasi yoqmayapti? Mendan so'ramay qildingizmi shuni? Endi men kukanay- sizdan qiynalib ketyapman. Yozgi kunida oson bo'lmayapti yashash. Kukanay bo'lsangiz, o'zingizga pulni bosib yotavermasdan mana shunaqangi narsalarni uyga qilish kerak. Tashqariga chiqqaningizda yomg'ir yog'ishidan azoblanmaysiz, qor tushmaydi, do'konga bormaysiz, material olib kelmaysiz, dizaynga pul to'lamaysiz. Umuman kelib ko'rib o'lchashlarga pul bermaysiz Voy, o'zi. kim nimasa duratida, qarang, 3 yilda kuyib ketadi buni. 15 yil garantiya berishyapti. 15 yilmi? O'zbekiston bo'ylab qilib berishyapti. Kvadrati 10 millionga bordimi? Qanaqa 10 million, atiga 30 dollardan 100 dollargacha qilib berishyapti. Buni 20 xil, 30 xil цвет i bor. Bundan tashqari bunaqangi lazerli, шумка li, umuman fasoni ko'p bo'ladi, aka. Mana ular necha pulga tushdi? Bular atiga 600 ming so'mdan tushdi. Kvadratga ketaveradimi bu? Ha, shunaqa. Zo'r ekanda, nomerni qayerdan topaman? Zo'r, pastga qaldirib qo'yyapman, raqamlarni aloqaga chiqaverasizlar. Telefon qilsam o'zlari. Ha, alo desalar ham Uyda bo'ladi. hech narsa kerak bo'lmaydi. Yo'q, hech nima kerak bo'lmaydi. Zo'r ekan, menga ham o'rgating shu narsalarni. Tezda aloqaga chiqinglar, mana shunaqa pulni bosib yotaver.